Ey iymon keltirganlar, sizlarga roza tutish farz qilindi. Qur'oni Karim, Baqara surasini 183-chi oyati. Qadrli do'stlar, biz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Yorkda, Bruklindamiz. Hozirda bilasizlar, islomda avliyo bo'lgan oy, ya'ni Ramazon oyi. Ramazon oyida albatta hammamiz roza tutamiz. Mana shu rozaga tayyorgarlik, ya'ni iftorlikka, saharlikka qana qilib biz bu yerda o'zbeklar Amerika Qo'shma Shtatlarida tayyorgarlik qilishadi. Kelinglar mana shu jarayonni, mana shu iftorligiga va saharligiga oziq-ovqatlarni olishni birgalikda hozir sizlar bilan birga amalga oshiramiz. Mana shu ajoyib bo'lgan magazinda Halal Meat, mana Fruit and Vegetables degan bir ajoyib magazin bor. Buning nomi Oasis. Men endi hamisha yoshligimdan ro'yxat qo'yganman. O'sha bozorga, magazinga borishdan oldin nimalar sotib olish kerak to'g'risida. Shunga mana shu kerakli hamma narsani ro'yxatini qo'yganman va birgalikda shularni sotib olamiz. Kichkinagina surpriz. Qaranglar, qanaqa nonlar bor. Mana marhamat. Adashmasam, Toshkent noni. Bu Buxoro. Qaysi birdan olaylik ekan? Kelinglar, xalqlar do'stligi bo'lish uchun hech kim xafa qilmagan holda, bundan ham va mana bu yerda Samarqand noni bor. Ana, marhamat. Hech amerikaligi bilinmayapti. Qur'on Karimda oyatda keltirilganki, ro'zani, ayniqsa shu iftorlikni albatta xurmo bilan boshlash kerak. Xurmo nima uchun? Chunki xurmoda shunaqa bir funksiyalar borki, shunaqa bir xususiyatlar borki. Xurmoda glyukoza, fruktoza, saxarozalar bor. U o'sha biz och qolgan paytimizda o'sha ochligimizni sal unda bosib turadi. Shuning uchun o'zi originalda qanday qilish kerak ekan? Buni finiki deymiz. Tak, finiki. Mana shunaqa menga mana 4 dollar 99 sent. Marhamat, oldik. Endi aha, banan olamiz. Axir bananda endorfin bor. Endorfin bu baxt gormoni va juda ham qorinni to'q tutadi. Bu banandar odatda Meksikadan keltirilgan bo'ladi. Narxi marhamat, почти 6 dollar. Yomon emas. Tak, keyingisi kelinglar, ko'kat olamiz. Ko'katlardan eng zo'ri menimcha bu albatta brokoli. Birinchidan pishirishga ham oson. Ikkinchidan juda ham foydali. Uchinchidan sport zalga borayotganlarga nihoyatda zo'r narsa. Protein. Tak, brokolidan olamiz. Menimcha hozircha bo'ldi. Tayyor narsalar ham olaylik. Bu magazinda shunisi yaxshiki, tayyor ovqatlar ham sotiladi. Bu yerda ayniqsa o'zimizning milliy taomlar ham sotiladi. O'shalardan ham olaylik. Yuringlar. Xoh ishoninglar, xoh ishonmanglar, osh bor. Endi oshi har xili bor. Mana ko'rib turibsizlar. Tak, bu demak chicken, bu Hindiston oshi, Afg'onistonniki. Lekin bizga o'zbekistonniki kerak. Mana marhamat. Qo'y yog'i, qo'y go'shida osh. Endi o'zimizda o'zbekcha oshga yetish baribir qiyin. Endi narxi ham mana marhamat. 1 poundi 6 dollar. 1 pound degani bu 454 gram. Pumpkin mantida qo'yibdi. Pumpkin nima degani? Albatta, bizni eng yaxshi ko'rgan qovog'imiz. Marhamat, bu ham xuddi shunday. 1 poundi 6 dollar. 5 dollar 99 sent qilib yozib qo'yishadi, odam kuldirib, xuddi 1 sent bir narsani hal qilgandek. Lekin balkim marketing nuqtai nazaridan ko'p narsani hal qilishi ham mumkin, lekin bunday olib qaraganda. Aha, bu qovunlarni sorti Toshkent style qovunlar hisoblanadi. Toshkentdan, demak, O'zbekistondan urug'larni olib kelib, Kaliforniyada ekib, mana shu qovunlarni bu yerda o'stirishadi. O'zbekona qovunlar. Marhamat. Mangosiz qandoq iftorlikni o'tkazsa bo'ladi? Ha, bo'lmaydi-ku. Kelinglar, mangodan mana marhamat. 2 taktada 3 dollarga 2 ta. Tak, mana olamiz. Tak, mangodan xuddi qovunga o'xshab hiddan bilsa bo'ladi ba'zida. Bodamda nihoyatda ko'p protein bo'ladi va bodam bo'yicha juda ham ko'p o'zi meditsina nuqtai nazaridan tavsiyalar bor. Marhamat, bu yerda ham shu 1 poundi 6 dollar turadi. Shuna qilib olamiz. Faqatgina Ramazon turgandan keyin fordolga ham yaxshi narsa. Qulpinaymiz 3 dollar. 3 dollar. Aytishadi, endi O'zbekistonniki yetish qiyin albatta. Lekin endi boriga baraka. Bunaqangi blueberry. Men juda ham foydali, glyukozasi nihoyatda ko'p. Bu ham bir xil 3 dollar.
Kalbasani mana shu yerda, mana shu magazinning egalari o'zligi halol Toshkent stilida ishlab chiqarishadi. Ishonmaysizmi? Hali ko'rsataman. O'qinglar. Toshkent style. Rahmat. Hech biz Amerikaga kelganimiz yo'q. O'zbekistondamiz. По крайней мере, ovqat nuqtai nazaridan. Mana endi borib hozir eng qiziqarlisi. Eng iqtisodiyot nuqtai nazaridan bo'lgan sensatsiya, ya'ni to'lov masalasi. Davlatda har xil keladi. Har xil paytda keladi. Eng omadi bo'lgan insonlar, omadi chopgan musulmonlar bu Avstraliyaniki. Chunki, masalan, biz hozirda Amerikada, Nyu-Yorkda 16,5 soat промежуток бўлди. 16,5 соат давомида, демак, рўзани тутаман ҳар куни. Австралияда эса 9 соат. Энг узоғи бу Скандинавия давлатлари, бу Исландия, бу Норвегия, бу Швеция давлатларида 22-21 соатдан тушади. Навбатимизга қолча керак. Эскинча Макка ва Мадинада, ярдашмасам 15 соат. Ассалому алайкум. Hi, how are you? I'm well, thank you. Just try to do my preparation for iftar and, you know, because now it's Ramadan, as you know. Yes. Hi, happy Ramadan. Thank you, Ramadan. Thank you. You know, I try to buy all the products which are organic, because I know very well that in America it's really important. And that shop, as I know, yeah, but that policy is really fresh. It became in 20, I think 10 years ago, 10 or 15 years ago, yeah? Yeah, you know, that's our Uzbek bread, our right. Uzbek national bread. Yes, indeed, yeah. Yeah. You know, every bread in our country has own style. You know, that's Tashkent from the capital, that's Bukhara, and that's one. Oh, you know very well. Cool. Mana shunaqa hisob kitob. Hozir ko'ramiz qancha chiqishini. Bu taxminan bir haftaga yetadigan bir oziq-ovqatlar desam ham bo'ladi. That kind of melon, I've heard that from Tashkent, yeah? That one? Yeah, Tashkent style. It's Tashkent, yeah, Uzbekistan, yeah? Uzbekistan style, yeah? Mana marhamat, $68.12. Next. Mana shu, bir haftaga mana mas? That's it, sir. This whole month of Ramadan to gift you guys one box. Wow, that's a gift? Yes. I didn't know about that. Wow, thank you. I really appreciate it. Thank you very much. Thank you. Mana shu menga sovg'a berilar ekan. Ramazon paytida mana shu Oasis magaziniga tashrif buyurib, Ramazonga, demak, ro'zaga tayyorgarlik qilib, iftorlikka, saharlikka shunaqa oziq-ovqatlar sotib olgan insonlarga mana shunaqa sovg'a qilinar ekan Finiki. Mana shunaqa o'rtoqlar, endi buncha ko'p narsa olganimga qaramanglar. Men o'zim shunaqa bir yaqinda zo'r narsa o'qidim. Ramazon oyi bu ovqat bayrami emas. Bu islom dinidagi eng avliyo oy. Mana shuning uchun bu yerda eng asosiy maqsad nafaqatgina o'zimizni o'sha ovqatsiz turolaymizmi yoki turolmaymizmi, mana shu kuchimizni tekshirish. Balkin o'sha xudoga yaqinligimizni tekshirishi yo'llardan biri va iftorli bo'lgan paytda, saharli bo'lgan paytda bachkanali qilmagan holda, ya'ni yog'liq ovqatlar yemagan holda ko'proq sabzavotlar mevalar, chevalar, mana shunaqangi organic foodlar, O'zbekistonda bular juda ham ko'p. Bu yerda mana organic, ne organic deyshadi, ya'ni organic food degan narsa, ya'ni o'sha endi 11 oy shunaqa qilib bemalol yuramiz, bir oy shunaqangi ro'zani tutib, o'zimizga qarab, menimcha o'sha o'zimizni irodamizni tekshirsak yomon bo'lmaydi va sizlarga omad tilayman, ishingizga muvaffaqiyat, ro'zani esalomon tugatib, xudo xolasa yaxshilik bilan, yorug' yuz bilan va mana shu Amerikadagi yashayotgan o'zbeklarimiz mana shu yerda men ularni juda ham ko'p ko'raman Oasis magazinida va mana shu Oasis magazinida ham bitta kichkina sirmasiga aytib qo'yay aynan bizni vatandoshlar aynan o'zbek yigitlari mana shu magazinda rahbarlik qilishadi va ishlashadi va bu narsada men juda ham faxrlanaman chunki o'zbek yigitlari o'zbek qizlari
o'z yurtida katta muvaffaqiyatlarga ega bo'lgani bu juda ham yaxshi, lekin musofir yurtda ham mana shunaqangi katta yutuqlarga ega bo'lishi bu menimcha faxrli narsa. Shunaqa emasmi? Aytishadi-yu, musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lish qiyin. Mana shu magazinni ochgan musofirlarga, bizning vatandoshlarga muvaffaqiyatlar tilayman, sizlarga ham omadlar tilayman va Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha iltimos лайкиларни аямисдар деган умиддаман. Илтимос қуғдан қуруқ чиқиб кетмасдан, ҳеч бўлмаса мана шу лайкни босиб қўясизлар. Саломат бўлинглар, кўришганда кўришгунча.